Assalomu alaykum. Salom azizlar. Hammalaring mashallah xayrli bo'lsin. Bugun 2026-yil 3-oyning 21-kuni. Ya'ni Navro'z bayrami kuni. Shu munosabat bilan hammalaringga Navro'z bayramlarini tabriklayman. Navro'z bayramlari muborak bo'lsin. Tininglarning salomat, umringlarning uzun bo'lishini tilayman. Navro'z bayramlari muborak bo'lsin. 2026-yil 3-oyning 21-kuni. O'zbekiston, Toshkent. Yana ko'rishgacha omon bo'linglar. Hammalarga yaxshi kayfiyat tilayman. Shiralijon Yusufjon, Irohim Mehmet.